Kadınlar siyaseti ve kadınlar menajmenti strategiyası, reja, tashkilotning kadrlar siyosati konsepsiyasi va uning maqsadi, kadrlar siyosatining tashkilot uchun ahamiyati, kadrlar siyosati turlari va bosqichlari, kadrlar siyosatining asoslari va asosiy elementlari, kadrlar siyosatining asosiy yo'nalishlari, kadrlar strategiyasi, tashkilotning kadrlar siyosati konsepsiyasi, kadrlar siyosati kadrlar bilan ishlash yo'nalishi va mazmunini belgilovchi maqsad va tamoyillar majmui. Inson resurslarini boshqarish maqsad vazifalari kadrlar siyosati orqali amalga oshiriladi. Shuning uchun u inson resurslarini boshqarish tizimining yadrosi hisoblanadi. Kadrlar siyosati tashkilot rahbari tomonidan shakllantiriladi. Xodimlar tomonidan o'z vazifalarini bajarish jarayonida amalga oshiriladi. Kadrlar xizmati tomonidan amalga oshiriladi. U quyidagi me'yoriy hujjatlarda o'z aksini topgan: ichki tartib qoidalari, jamoa shartnomasi. Kadrlar siyosati konsepsiyasining maqsadi xodimlarni boshqarishning ma'muriy usullariga emas, asosan iqtisodiy rag'batlantirish va ijtimoiy kafolatlarga asoslangan tizimini yaratish, xodimning manfaatlarini tashkilot manfaatlariga yaqinlashtirish, yuqori mehnat unumdorligiga erishish, ishlab chiqarish samaradorligini oshirish, tashkilotda eng yaxshi natijalarga erishish. Kadrlar siyosatining maqsadi kompaniya faoliyatining eng yuqori yakuniy natijalariga erishishdir. Kadrlar siyosatining vazifalari uni amalga oshirish yo'nalishlarida ochib berilgan. Tashkiliy siyosat siyosati, ya'ni mehnat resurslariga bo'lgan ehtiyojni rejalashtirish, tashkilot tuzilmasi va xodimlarning shtatini shakllantirish. Ikkinchisi, axborot siyosati, kadrlar bilan bog'liq axborotlarni harakati tizimini yaratish va qo'llab-quvvatlash. Uchinchi, moliyaviy siyosat, mablag'larni taqsimlash tamoyillarini shakllantirish, mehnat rag'batlantirishning samarali tizimini ta'minlash, xodimlarni rivojlantirish siyosati va kadrlarni rivojlantirish dasturini ta'minlash, xodimlarni ishga qabul qilish va moslashtirish, individual harakat, o'sishni rejalashtirish, jamoa tuzish, kasbiy tayyorgarlik va malaka oshirish. Kadrlar siyosati tashkilotning maqsadlariga erishishga hissa qo'shadi va quyidagi muhim vazifalarni hal qilish kerak: har bir xodimning ko'nikma va malaka salohiyatidan samarali foydalanish, tashkilotni zaruriy va manfaatdor qonunlar bilan ta'minlash, o'z xodimlarining o'z ishlaridan eng to'liq qoniqish uchun tashkilotda sharoit yaratish, unda ular maksimal o'z-o'zini ifoda etishga erishishlari mumkin. Rag'batlantirish va jamoada munosib ma'naviy muhitni saqlab qolish uchun har bir xodimning istagini qo'llab-quvvatlash, xodimlar orasida butun jamoaning, umuman tashkilotning umumiy manfaatiga erishish istagini qo'llab-quvvatlash. Kadrlar siyosati turlari: passiv kadrlar siyosati, personalga nisbatan kadrlar ishi sohasida salbiy oqibatlarni bartaraf etishga qaratilgan aniq harakatlar dasturining yo'qligi. Reaktiv kadrlar siyosati, personallar bilan ishlashning salbiy simptomlarini nazorat qilish, muammolarni lokalizatsiya qilish tadbirlari. Preventiv kadrlar siyosati, vaziyatning rivojlanishi bilan bog'liq bashoratlar bor, ammo unga ta'sir etish vositalari yetishmaydi. Aktiv faol kadrlar siyosati, vaziyatni rivojlanishining aniq bashoratlari va unga ta'sir etish vositalariga ega. Kadrlar siyosatining turlari: ochiq kadrlar siyosati, boshqaruvning barcha darajalari da potensial kadrlar uchun tashkilotning shaffofligi; yopiq kadrlar siyosati, o'rta va yuqori boshqaruv darajalarida yangi personal uchun o'sish imkoniyatlarining yo'qligi. Kadrlar siyosatining bosqichlari: muhit tahlili, personalga bo'lgan talablarni aniqlab olish, kadrlar ishi texnologiyasini aniqlab olish, kadrlar tadbirlarini rejalashtirish. Kadrlar siyosatining asoslari: nazariy tabiatini, sabab oqibatlarini, tendensiyalarni, qonuniyatlarni ochib beradi. Tashkiliy texnologik asoslari: kadrlar siyosatini amalga oshirishning institutsional vositalari, ishlab chiqarish texnologiyasi va bevosita mexanizmlarini mazmunini ochib beradi. Axborot texnik asoslari: tashkilotning kadrlar tarkibi holati va unga ehtiyojlar holati to'g'risida ma'lumotlar, personal bilan ishlashning texnik va hujjatli vositalari borasidagi zaruriy ma'lumotlarga ega bo'ladi va uning mazmunini ochib beradi. Huquqiy asoslari: normativ huquqiy asoslari, ular o'rnini amalga oshirish mexanizmlaridagi munosabatlarni tartiblaydi. Axloqiy asoslari: o'zaro munosabatlarning me'yorlari va qoidalarini belgilaydi. Moliyaviy iqtisodiy asoslari: dolzarb va potensial moliyaviy imkoniyatlar va ularning iqtisodiy oqibatlarini aniqlab beradi. Tashkilotning kadrlar siyosati sohasidagi kamchiliklari: dasturlarning yo'qligi, o'qitish, malaka oshirish, kasbiy tayyorlash, kadrlarni zaxirasini shakllantirish sohasida. Demak, kadrlar xizmati xodimi tomonidan personalga to'g'ri xolis baho berilmasligi, ya'ni uni bilimiga, malakasiga, ko'nikmalariga.
Ondan ikincisi kadrlar bulunan iş hayrını bulan toru ve samarlı işler olmazdı. Kadrlar siyasetinin takip elementleri, bandik siyaset, işçilerle takliyle, yollaş usulleri, sarılaş usulleri, hizmatı kurtarılış, tatiller ve işten boşaşı siyasetler nazarda tutardı. Okutuş siyaseti, adımlarını teşhidiş, amaldi okutuş, rivalantışını nazarda tutardı. Mühnet yaptırı siyaset, işlerini kohalaş, imtiyazlı iskemalar, sözü yürüyüşü takviler, hayal derecesindeki farklarını kısap karşını nazarda tutardı. Arabalık siyasete, nafaka, keserlik ve işgeyi rapsızlığı, nafakaları, tibbi, transport hizmetleri, ücret, özel avukat, spor ve cemaatçilik faaliyeti nazarda tutardı. Şahsi mamurlarda yardım, mühnet münasebetleri siyaseti, yaxşı başkanı stilleri, kasaba uyuşmaları bilan münasebetlerini nazarda tutardı. Kadrlar siyasetinin yönelişleri, personel faaliyette marketing faaliyetine amalga oshirish, personelni yollash ve joy-joyga qo'yish, rahbar lavozimlari uchun zaxiradan shakllantirish ve tayyorlash, personalni baholash va attestatsiyadan o'tkazish, personalni rivojlantirish, personalni rag'batlantirish va motivatsiyalash, mehnatga haq to'lash. Hozirgi bosqichda kadrlar siyosatining asosiy yo'nalishlari, tashkilotda strategik menejment, kadrlar rivojlantirishining umumiy tamoyillarini ishlab chiqish, kadrlar tayyorlash va qayta tayyorlashning yangi usul va tizimlarini tatbiq etish va joriy etish, tashkilotning strategik rejalarining barcha darajalarida kadrlar ishini hisobga olish, muvofiqlashtirilgan yagona tarif siyosatini amalga oshirish va unga haq to'lash, iqtisodiy rag'batlantirish va ijtimoiy kafolatlarni ishlab chiqish va qo'llash, kasb uchun vakillari tomonidan tarif bitimlarini tayyorlashda ishlash, inson resurslarini boshqarish bo'yicha izlanishlar olib borish va me'yoriy uslubiy materiallar ishlab chiqish. Kadrlar strategiyasi tashkilot rahbariyati tomonidan belgilangan ustuvor yo'nalish hisoblanadi. U tashkilotning strategik maqsadlari va resurs imkoniyatlarini hisobga oladi. Strategiya yuqori kasbiy malakaga ega, jips va mas'uliyatli jamoani shakllantirishning uzoq muddatli maqsadlariga erishish uchun zarur. Strategiyaning asosiy xususiyati uzoq muddatli xarakterga ega, motivatsiya tizimini shakllantirish, psixologik munosabat, xodimlarni boshqarish tizimi, kadrlar tarkibi ko'p vaqtni talab qiladi. Kompaniya strategiyasi bilan aloqador. Kompaniyaning strategiyasini o'zgartirganda kadrlar siyosatini unga moslashtirish kerak. Xodimlar tarkibi, soni, malaka va ko'nikmalarini, usullari va boshqaruv usullarini o'zgartirish kerak. Kadrlar strategiyasi vazifasi korxonaning nufuzini oshirish, korxonaning ichki muhitini tadqiq etish, mazkur hududda mehnat salohiyatini rivojlantirish istiqbollarini tahlil qilish, ishdan bo'shash holatlarini umumlashtirish va ularning sabablarini oldini olishdan iborat. Korxonaning kadrlar siyosatini ishlab chiqishning tarkibiy qismlari quyidagilardan hisoblanadi. Kadrlarga bo'lgan ehtiyojlar rejalashtirish. Tashkiliy tahlili, mavjud lavozimlarni tahlil qilish, yangi lavozimlarga ehtiyojli sifatli kadrlar xizmatlarini rejalashtirish, lavozimlarni baholash, xodimlar shtatini to'ldirish, o'qitish va malaka oshirish, umumta'lim va kasb hunar darajasini oshirish, joylarda ishlash jarayonida o'qitish lavozimlar bo'yicha rotatsiya, almashish, xorijga xizmat safariga yuborish, tajriba almashish, mustaqil ta'lim olish va boshqalar. Tartibga solish tizimi, maqsadga yo'naltirilgan rahbarlik qilish, xodimning imkoniyatlari, qobiliyatlarini baholash, meros bo'lib o'tishni rejalashtirish, ishchilar sulolasi, xizmat bo'yicha o'sishni rejalashtirish va boshqalar. Mehnatga uchun haq to'lash, barcha turdagi to'lovlarning umumiy yig'indisi, bajarilgan ish hajmi va muvaffaqiyatlilik bo'yicha haq, egallab turgan lavozimga qarab to'lanadigan haq, ijtimoiy ta'minot va boshqalar. Quyidagi nazorat savollari beriladi. Kadrlar siyosati konsepsiyasi va uning tarkibiy qismlari to'g'risida tushuncha bering. Kadrlar siyosatining turlari va ularning o'ziga xosliklarini tushuntiring. Korxonada kadrlar siyosatining asoslari deganda nimalarni tushunasiz? Kadrlar siyosatini amalga oshirishning bosqichlarini sanab bering. Korxona kadrlar siyosati korxonaning qaysi hujjatlarida o'z aksini topadi? Kadrlar siyosatining asosiy yo'nalishlarini sanab bering. Korxonada kadrlar strategiyasi asosiy vazifalari nimalardan iborat? Korxonaning kadrlar strategiyasi ishlab chiqishning tarkibiy qismlarini sanab bering. Ushbu savol nazorat savollariga tayyorlanish uchun quyidagi asosiy adabiyotlardan foydalanish tavsiya etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.